Assalomu alaykum hurmatli foydalanuvchilar. Bu darsimizda sizlar bilan mana bu kontekstning menyularini ko'rib chiqamiz. Keyin mana bu bir-ikkita komandalar bor. Shularni ko'rib chiqamiz, shular bilan tanishib chiqamiz. Demak, birinchisidan boshlaydigan bo'lsak, fayl. O'zi ko'pchilik biladi, faylda asosiy standart narsalar turadi. Bu birinchi sazda mana standart naborlari, mana прямой шкаф, угловой шкаф, скошенный шкаф бор и деревянный коробки бор. Мам угловый шкаф, скошенный и деревянный коробки лана. Сал кейро утамзе. Шан учен бұлаге хазушы тоқталы бутырмима. Открыть мана. Охорги файрланы очи берады. Сохранит қылады. Сохранит как бусы. Худды шу сохранит мазадан бошка копи қылып сохранит қып қояды. Сохранит внутренний напальнение қысек, яши қысымларыны сохранит қып қояды. Библиотекар, бу қанақадыр битті моделіміз бусы, оша моделімізаны чертежларыны, 3D моделларыны сохранит қып қойсе болады, библиотеке қылып, бұләне сал кейро көрамзы. Закрит текущий қыладыған бусек, мысал, мана машина, кіті үшті очылген программалы боладыған бусы, мысал үшін, Bunda qilaylik mana. Zakrit tekushi bo'ladigan bo'lsa mana yop boradi. Keyingisi zakrit всё, ya'ni hammasini yop boradi. Zakrit всё, кроме tekushi deyapti, ya'ni bu yerda qanaqadir 3 ta 4 ta fayllar bo'ladigan bo'lsa, shu holatda mana zakrit всё, кроме tekushi qiladigan bo'lsak, bundan tashqari hammasini o'chirib yuborgan degani. Mana bossak Mana shuni o'zi qoldi, qolgani o'chib ketdi deb hisobga olamiz. Zakrit chertejli. Chertejli ochuv bo'lsa, o'sha chertejlarni yop boradi. Misol uchun, mana ma'lum kinopga bor, chertej qilib beradigan. Hozir bitta narsasini prostimni chiqazib sizlarga ko'rsatib beray. Mana ikkita chertej chiqazib berdi. Dars davomida sizlar bilan qanaqa-qanaqa chertejlarini chiqarishni ko'rib chiqamiz. Mana 600 enligi, balandligi, uzunligi İyi, mana yashini chertejlari, mana mashinani qanaqa chiqarish kerak, shularni dars davomida sekin-sekin ko'rib chiqamiz. Hop, ana endi mana Mamutga zakrit chertejini bossam, Mamut 3D modelni o'zi qoladi, qolgan chertejlar yopilib ketadi mana. Sahranit qilaymi deb so'rayapti, hozircha kerak emas mana. Keyingisi export. Hop, export BMP JPEG, ya'ni mana mash ko'rinish holatidan rasm holatiga mana export qilib tashlab beradi. Misol uchun, xo'p, mana rabochiy stolga tashab ko'raveraylik, mana saxranitga bosaman, bo'ldi. Mana endi rabochiy stoldan ko'radigan bo'lsak, mana shu bizarni ko'rinishdan rasm qilib chiqazib berdi. Qanaqa holatda tursa, o'sha holatda JPEG yoki BMP formatda eksport qilib beradi. Garaji klavishasi F10 ekan. Sizlarda endi boshqacha bo'lishi mumkin. Svetni qilib chiqarsanglar ham bo'ladi. Sahraniz rasm holatida bo'lib tushdi. Endi bu sal chernovoyroq variant. Vray bo'limiga o'tganimizda qanaqa soyalari bilan chiroyli chiqarishi ko'rib chiqamiz. Endi bu sal oddiyroq variant. Chernovoy variantisi ham bo'ladi. Keyingisi export VRML, ya'ni boshqa 3D model bilan ishlaydigan programmalarga 3D formatda o'tkazib beradi. VRML 2 formatida. Keyingisi pechat qilish. Pechat qilish bosganimizda mana mana bunaqa okno chiqazib beradi. Demak, mana Mamutdan vizualni ko'rinishlari. Mana bezni vidimi deyapti. Mana mash ko'rinishda chiqazib beradi. Ichki ko'rinishda liniyalari ko'rinmaydi. Mana OK ni bosadigan bo'lsak, mana ko'rib turgan bo'lsangiz, ichidagi liniyalari ko'rinmayapti. Oddiy holatda chiqazib beryapti. Garaji klavishasi Ctrl+P bu pasti hamma programmada bir xil. Mana mamutdan ham chiqarsanglar bo'ladi. Xo'p, bunisiga bosadigan bo'lsak, ichidagi liniyalarni ham ko'rsatib beryapti. Bu faqat bu yerda hozir hamma liniya bir xil bo'lib qolgan. Все чёрнымда turibdi. Svetni qiladigan bo'lsak, ko'rinadigan joylari tumniroq bo'ladi, ko'rinmaydigan joylari sal xiroroq bo'ladi. Xo'p, buni ikki xil variantda qilsa bo'ladi. Mana bunga bosganimizda tip nevidimih liniya degan joyi bor, mana nevidimih. Mana mana bunaqa shtrix punktir deydi. Mana mana shunaqa ko'rinishda qilsak ham bo'ladi. Hozir bitta proba qilib ko'ramiz.
Ana ko'rib turgan bo'lsanglar, uzun-uzun liniyada qilib chiqazib beryapti. Endi buni misol masshtabini ham to'g'rilasa bo'ladi. Masshtab lista degan joy bor mana. Masshtab 0,5 koeffitsientni to'g'rilab qilsanglar ham bo'ladi. 0,5 koeffitsient bo'lgandan keyin mana mana liniyalar ham sal yirilashadi. Ko'rinishi sal boshqacharoq bo'ladi. Keyingisi mana ranglarni ham o'zgartirsanglar bo'ladi. Misol uchun qanaqa rangni bossak bo'ladi? Mana mana buni qo'yib boqaylik-chi. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, mana ichidagi rangi sal boshqacharoq rangda bo'lib chiqyapti. Keyingisi mana mana karkasni rejim, bu polni hamma yog'i bir xil rangda ko'rinib chiqaveradi. Endi mana o'zining rangi sal oranjiy, sifatroq bronza rangi edi, o'sha bronza rangda bo'lib chiqyapti. Направление текстуры, ya'ni tekstura yo'nalishini ko'rsatib beradi. Hozircha mana bunga qo'yib turib chiqaring. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, tekstura yo'nalishi qayerga yuryapti, shularini ko'rsatib beradi. U kelinglar mana mana teksturalarini hozir o'zgartiraylik tushunarli bo'lishi uchun. Demak, mana mana jo'ski polkadan teksturasini bu yerdan o'zgartira olmas ekanmiz. Kelinglar boshqa bazis mebel ishiga o'tkazaylik. Mana shu yerdan tushuntirib o'tib ketaman. Mana bazis mebel ishi ochildi. Bu yerda mana pechat degan knopka bor. Nastroykalari bir xil. Ana endi bu yerdan mana mana buni nastroykasini o'zgartirib qo'yaman. Demak, mana mana buni belgilab, направлениеni vertikal qo'yib, bu gorizontalni tursa, ana endi mana mana buni nezatini bering. Pechat holatini bosganimizda mana mana bu ko'rinishda chiqadi. Ya'ni gorizontal holatiga teksturani qo'ydim. Mana mana bunga bo'lsa vertikal holatiga, mana mana bunga teksturasini bermadim. Teksturani bermasak mana mana qiz strelkani chiqazib bermaydi. Bu ham qaysidir joylarda qulay hisoblanadi. O'zingizga yoqqan variantni qilib chiqazverasizlar. Hop, demak, keyingisi krepyoj i furnitura. Sposob atrisovki deyapti. Qanaqa ko'rsatish deyapti. Отверстие и тело деватты, только тело, если есть деватты, иначе только отверстие деватты. Біріншісінде тұрса, тешігіне ем, и мамы 3D моделіне ем көрсетеді деватты. Бұнысыға қойдыған бұсек, фақат 3D моделі өзіні көрсетеді деватты, әгерді бар бұсы, әгерді ео бұсы, тешігіне өзіні көрсетеді деватты. Қазы машинге қойып текшіріп көрі mana mamiga qo'yaylik. Teksturani mana o'chirib qo'yaveray. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, faqat 3D modelni o'zini qo'yib berdi, teshigini qo'ymadi. Endi bu jonaqa seriozli narsa emas, agar xohlasanglar qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana endi mana holatda ko'rsanglar, ham 3D modeli bor, i ham teshigi bor. O'zingizga ma'qul variantni ishlab turasizlar. Kelinglar endi mana shu pechatni ham sразу ko'rib ketura qolaylik. Kirdik shu yerga endi. Demak, открыть qilsa, сохранить qilingan mana LDV formatlarni ochib chiqazib beraveradi. Keyingisi parametr printeri. Qanaqa printer nastroykalarini shu yerdan to'g'rilayverasizlar. Keyingisi mana qanaqa formatda bo'lish. Knijni albomni mana rasmlari o'zgaryapti. Kerakli nastroykani qo'yib chiqazverasizlar. Исключить листы из печати deyapti. Qaysi listni pechat qilmasligini ko'rsatyapti mana x qilib qo'ydi. Misol uchun mana bunday qilaylik mana. Mana shu bo'lsa, qanaqadir miqdorda, qanchadir miqdorda mana mamutga o'tib ketyapti deylik mana. Azgincha joy. O'sha holatda mana isključit pechatga bossak mana, уже buni pechat qilib chiqazib bermaydi. Keyingisi talshina liniya deyapti, liniyalarni qalinligi. Talshina asnovnoy liniya, ya'ni asosiy tёmli rangdagi liniyani qalinligi deyapti. 0,3 mm bo'ladi. To'nki liniyaniki 0,1. Endi buni hozir o'zgartirib ko'rib, chiqarib ko'rasizlar. Misol, 0,5 qo'yi, bu 0,2 bo'lsa, okey qilamiz. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, liniyalarimiz qalinlashdi. Zdorovi qalin liniya bo'lib chiqyapti. Misol uchun birga qo'yadigan bo'lsak, undan ham to'q bo'lib chiqyapti. Ana endi hammasini bir xil значениеga qo'yib qo'ysak ham bo'ladi. Misol uchun 0,5 ga qilib mana hammasi bir xil qalinlikda chiqyapti. Faqat mana невидимый liniyalar ham seriyroq bo'lib chiqyapti. Buni bir xil qilish uchun mana mana bu joyga kiramiz deb все чёрным qilsak, mana hammasi bir xil rangga o'tib ketib qoladi. Bunga qo'ysak, svetnoy printer bo'lsa, svetnoy qilib boshqacharoq chiqazib beradi. Agarda mana shu liniyani biz mana mana bu joydan qanaqadir boshqacha rang, yashil rangda beradigan bo'lsak,
Misol uchun mana mana bunday qilib pechatga o'tganda mana ko'rib turgan bo'lsanglar, mana qarangda bo'lib chiqyapti. Keyingisi atkat, ya'ni nazat qilish, yaqinlashtirish qanchadir miqdorda mana uni mavs strelkani mishkani aylantiradiganini aylantirib qilsanglar ham bo'ladi. Bu ham mana qisqasi mana trenirovka qilib ko'rib bo'lsa, bular uncha asosiy anaqa emas, vajni narsalar emas. Keyingisi numeratsiya listda. Misol uchun listli soni ko'p bo'lsa, mana 42 ta listga tushyapti, deyapti. 4 ta list bo'lsa, mana har bitta listda nomerlar beradi. Bu ham qaysidir joylarda ishlatsanglar bo'ladi. Varroqlar yo'qolib qolmasligini oldini oladi. Keyingisi masshtabi. Mana masshtabni shu yerdan to'g'rilayverasizlar, kerakli masshtabni. Misol uchun bu yerda faqat berilganini yozish mumkin degani emas, ruchnoy yozsanglar ham bo'ladi. Mana mana qilib. Keyingisi Google Powerotlari necha gradusga tushishlari mana. Buni ham misol 45 deb yozsanglar ham bo'ladi mana qilib. Farqi yo'q. O'zingizlar yoqqan variant qilib ko'rasizlar. Bu ma'muli koordinata bu o'zgaradi. Keyingisi mana o'chirib yuboradi, udalit vse, hop, mana bu ko'rsatilgan listga tashlab beradi deyapti mana. Hop, bunisi razmestit izobrazheniye ukazanniy oblasti deyapti. Kelsa anaqa ko'rsatilgan maydonga tashlab beradi deyapti. Qisqasi mana mana bunaqa variantlarni ko'rib chiqinglar. Bular uncha vajni emas, mana mana bu narsasini ko'rib chiqinglar. Копировать часть изображения, ya'ni qaysidir qismini kopiya qilib chiqazib beradi. Misol uchun bizga mana shu joydan kopiya olishimiz kerak bo'lsa, mana mana shu knopka yordam beradi. Mana bunda bosamiz. Endi mana bunda bossak, mana ko'rib turgan bo'lsanglar, bu qop turibdi, hech narsasi tegilmadi. Endi bundan addelni mana kopiya qilib chiqazib berdi. Delete mana menga bossa o'chirib beradi yoki deb prosta delete. Keyingisi mana mana bu knopka bu reset qilib chiqazib beradi. Mana bu yodini pulni kesib olib bu yoqqa tashlab berdi. Buni ham qaysidir joylarda ishlatsanglar bo'ladi. Keyingisi razmestit всё на одном листе. Misol uchun buni tushunish uchun mana 3 ta fayl qanaqadir 3 xil model hammasini bitta varroqqa tashlash uchun mana mana shu knopkani bossak, hammasini bir xil qilib tashlab beradi. Agarda bir xil bo'lib tushmayotgan bo'lsa, hammasini mana bittadan addelni varroqqa tashlab chiqamiz. Mana yana mamga bossak, mana bir xil qilib joylab beradi. Masshtabi hammasiniki mana pachti bir xil. Mana bu qarab ko'rib turgan bo'lsanglar, ana endi mana bunaqa funksiyasi bor. Bitta varroqqa ikkita modeldan degani bu. Mana. Misol mana hammasi mana bitta-bittadan tushayotgan bo'lsa, mamga bossanglar, bitta varroqqa ikkita model tashlab beradi. Qisqasi pechatni nastroykalari mana mashinalar. Parametri numeratsiya listov, mana qanaqa nastroyka qilinishlari, zakaz nomerlari, mana ma'lumotlarini ko'rsanglar, nimalar bo'yapti, ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Hozir bungacha ko'p to'xtalib o'tirmaymiz. Asosiy mavzudan ancha chetlashib ketdik. Ana endi keyingisiga o'tamiz. Pravka bo'limi. Pravka bo'limida mana adminit, Ctrl Z, Ctrl Y bor, Alt C kopiya qilish, V reset bor, if stavit bor. Xuddi boshqacha 3D Max Photoshopdagi komandalarga o'xshagan bir xil komanda. Keyingisi gruppirovka. Bu gruppirovkalar asosan ba'zi mebel ichida to'g'ri ishlaydi, ba'zi shkafda yaxshi ishlamaydi. Hozir biz ozgina xato qildimiz, pravka bo'limida ba'zi mebel ichida ko'rayotgan ekanmiz. Bizga ba'zi shkafdan ko'rishimiz kerak. Mana adminit bor, i zaminit krepyoj bor ekan bu yerda. Demak, zaminit krepyoj bo'ladigan bo'lsa, bunga bossak, mana bunaqa okno chiqadi. I qaysi furniturani qo'yishimizni belgilashimiz kerak. Mana misol uchun stashkaga o'zgartirishimiz kerak, Eurovintda misol uchun. To'g'ridan vidga o'tib olamiz. I kerakli mana detallarni belgilaymiz. Mana misol uchun mana buni belgilay. Hozir adashib ketdim. Mana bunda bosamiz. I bunga i mana buni belgilayman. I mana o'ng taraf chetda o'zgarmadi. G'alati. Kelinglar qaytadan ko'ramiz. Buni bosaman, i buni bosaman. Mana ko'rib turgan bo'lsangiz, mana o'zgardi. I bunga bosaman. Mana yozyapti, "Для данной панели недоступны изменения крепежа" deyapti. Buni o'zgartirib bo'lmaydi deyapti. Ya'ni
Qaysidir joylarini o'zgartirsa bo'ladi, qaysidir joylarini o'zgartirib bo'lmaydi. Mana mana bu joyini boya o'zgargan ekan, faqat biz yaqindan qarab turganimiz uchun bizga sezilmagan ekan, lekin mana o'zgargan ekan. Mana mana shunaqa qilib qaysidir joydagi detallarni, krepejlarini o'zgartirsanglar bo'ladi. Keyingisi zaminить плоскость крепежа. Bu degani, misol uchun, mana mana bu eksentrikimizni joyini kallasini bu yoqqa o'girishimiz kerak bo'lsa, mana detalni ko'rsatamiz. Bo'ldi. Ko'rib turgan bo'lsanglar, bu yoqqa o'tib qoldi. Ana endi mana ma'lumotni ham o'zgartirib ko'raylik. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, bu ham mana tepaga o'tib qoldi. Qisqasi mana mana shu narsaga javob beradi bu komanda. Keyingisi shkafda mana glubina, krishka, dno, zadniy stenka, sokul, yashik. Glubinaga bossak, mana shkafni glubinasini shu yerdan to'g'irlab o'zgartirib ketsak bo'ladi. Misol uchun 600 bersak, при заданной глубине невозможно перестроить ящики вот ящины қайтадан қойып болмайды деп так қане өлшеп көрейлікші 500 қалып тұрды келелі ящины өшіріп орайды енді глубинасын өзгертіріп көремін 450 болсын делік окей мына ешқандай қателік шықпады өлшеп көретін болсек мына 450 мм шықпады кейінгісі krishka tom qismini nastroykalari xuddi boshida kirayotgandek nastroykalarni ko'rinishi bu ham xuddi shunaqa nastroykalar duga spiridi faska bularni o'zinglar o'sha birinchi darslardan ko'rib bilgansizlar nimaligini mana o'shalarni trenirovka qilib o'zgartirib chiqarib ko'raversanglar bo'ladi pol qismini nastroykasi bu ham xuddi o'shanga o'xshagan nastroykada chiqaveradi keyingisi zadniy stenka bu ham xuddi o'sha narsa mana nakladni xatoga qo'yib qo'ysak bo'ladi agar esimizdan chiqib qolgan bo'lsa keyingisi sokul qismi mana ikkita sokul qo'yi okey mana korobka qilib sokullarini tashlab berdi agarda eshik bo'ladigan bo'lsa eshikni ham mana nastroykalari ochilib chiqazib beraveradi keyingisi udalit udalit panel bor ну как обычный удалит mana mana komandaniki udalit внутренний наполнение ya'ni ichida qanaqadir hop yashil pashillar bo'ladigan bo'lsa o'shalarni o'chirib yuboradi udalit вспомогательный область bo'lsa shu bilasizlar oldingi darslarda o'tganmiz mana bunaqa вспомогательный linalarni o'chirib tashlaydi udalit ikki xili bor bu yerda mana udalit вспомогательный область qiladigan bo'lsa ekranimizda nechta liniya bo'lsa hammasini o'chirib yuboradi a bunga bossak belgilab belgilab bittalab o'chirib chiqamiz hozircha shuni bosib yuboraman ana endi izdeylasiga o'tdik izdeylada mana parametr izdeylaga o'tadigan bo'lsak bu yerdan boshlang'ich nastroykalar chiqib keladi zakaz nomer izdeyla nomi и artikullari keyingisi создать чертежи mana чертежларini chiqazib beradi bu yerda mana qanaqa чертежлар bo'lishi kerak hammasini shu yerdan chiqazib beradi hozir bularga to'xtalib o'tirmayman chunki bu juda yam katta temalardan bittasi bunga manimcha bitta bir soatli yokida ikkita 40 minutdan 50 minutdan ikkita dars qilishimiz ham mumkin hozircha buni просто kelinglar mana mana bu joydan tushuntirib beray qanaqa ko'rinishda chiqazib beradimi slava сверху mana mana qiladigan bo'lsak bo'ladi так mana сверху mana bularni o'chirib turaverik kerak emas mana shular yoqib turaversin okeyni bosaman и mana bularni o'chirib turaverik mana ko'rib turgan bo'lsanglar chertyoj qilib chiqazib berdi liniyalari bilan и mana mana bu yerda sifralari judayam qo'pol katta bo'lib chiqib ketyapti bu liniyalarni maydalashtirish uchun mana mana bu yerda masshtab degan joy bor shuni sal kattaroq masshtabga qo'yishimiz kerak bo'ladi mana bossak mana ozgina liniyalarimiz maydalashdi hozir mana nastroykalarimizni to'g'irlab oldim esinglarda tursin ba'zi shkafda chertyojda hamma instrumentlar bo'lmaydi hamma instrumentlar ba'zi mebelshinni modulida bo'ladi shuni esdan chiqarmanglar ho'p bo'ldi bularni hozir to'xtalib o'tirmaymiz keyingisini ko'rib chiqamiz создать схемы сборки bu ham mana zo'r narsasidan bittasi hozircha mana mana shunda turib turaversin deylik izdeylar kiramiz схема сборкиga bosamiz hozir bularni ham tushuntirib o'tirmayman buni o'chirib turaverik bu mana bunda turib turibsin
Krepeje keling, mashinam yoqib qo'yaveray. Hop, demak, sizda modeli ham kerak emas hozircha. Bo'ldi, hozircha mashina turib turursin. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, mana qanaqa furnitura ketyapti, i qanaqa yig'iladi, sxemalari bilan polni chiqazib beradi. Hozir bu polni spiska emas, qanaqa yana qo'shimcha zborkalar qilsa bo'ladi. Sekin sekin dars davomida ko'rib chiqaveramiz. Qisqasi, mana mana shunaqa mebelni chochib ko'rsatib beradigan zo'r funksiyasidan bittasi bu. Bemalol misol uchun boshqa oblastga mebel sotgan bo'lsanglar, sxemasini, zborkasini mana mana shunaqa qilib ko'rsatib chiqazib bersanglar bo'ladi. Bu yerda misol uchun mana detallar nomi 4-chi nomerli detal. Mana mantiq ko'radigan bo'lsak, tom qismi. Keyingisi sizda tablitsa krepeja. Bu endi mana manaqa nima furnitura, nima krepej ketadi, shuni chertyoj qilib chiqazib beradi. Mana 43 ta mix ketadi, 16 ta stiyajga, 18 ta yevrobint ketar ekan. Buni ham qaysi joylarda ishlatamiz. Keyingisi sahranit liniya. Mana mana shu ko'rinishi liniyaga o'tkazib chiqazib beradi. Hozircha birinchisi mana mana shuni ko'raveringlar, bularni tushuntirib berdim. OK'ni bosaman prosta. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, mana mana shu ko'rinishda programma qaysi ko'rinishda turgan bo'lsa, misol bunda turgan bo'lsa, mana mana shu ko'rinishda chetyoj qilib beraveradi mana. Bu bunaqasiga, bu bunaqasiga mana. Tushungan bo'lsanglar kerak deb o'ylayman. Bizga ko'rinib turgan oynadan parallelni qilib chiqazib beradi liniyalarni. Ana endi buni chiqarish ham har xil yo'llari bor. Bu yerda mana направление tekstura bor. Shu teksturasini chiqazib beradi i записывает блоки. Bunga bosadigan bo'lsak, OK. Ana endi mana har bitta detalla mana bittalab o'sha как будто yaxlit detalga o'xshab belgilanib chiqariladi. Bu ham o'ziga yarasha qulaylik taraflaridan bittasi. Ortiqcha misol qanaqadir detal kerak emas bo'ladigan bo'lsa, bizaga misol uchun mana shundan bitta жесткий полки kerak emas. Chertyojda. Prosta delete'ni bossak uchib ketadi. Prosta hozir bu bazi shkafda chertyoj rejimi bo'lgani uchun to'liq ishlamayapti. Prosta mana virus qilib ko'rsatishim mumkin mana. Как будто chertyojda bitta polkasini olib tashlagandek bo'ldik. Tak, ya shu mana mana bitta bunda o'chirib yuboraman. Demak, keyingi nastroykani ko'radigan bo'lsak, buni tushundik. Krepeje furniturani ham tushuntirdim. Endi pozitsiya. Agarda stavit pozitsiya qiladigan bo'lsak, mana atrofiga mana manaqa qilib nomerlab chiqazib beradi. Detallarni nomerini. Keyingi nastroykasi отображениеде mana спецзнак бор, текстовая окружность бор, текст окружности с минуской. Mana hozir bitta mana shuni ko'raylik, farqini tushunib olamiz. OK'ni bosaman. Mana bu sal noqulayroq ichiga tashlab beradi. Har bitta detalni ichiga mana qilib tashlab beradi. Bu noqulaylik tug'diradi. Mana mana qilib ishlaganimiz yaxshiroq. Mana endi keyingi nastroykasini yana ko'rib boqamiz. Tekst va окружности с минуской. Mana. Bunisi mana mana nastroyka. Bu ham chiroyli bo'lib chiqadi chertyojda. Ikkalasi mana mana shu ikkita variant chiroyliroq variant. Qaysi variant sizlarga ko'proq yoqsa o'sha variantda ishlasanglar bo'ladi. Ozgina ruchniy поправка qilish kerak bo'lsa, mana 2 marta bosib kerakli joyga qo'yib chiqarib yuborsanglar bo'ladi mana. Bunday qilib chiqarib yuborsa bo'ladi. Hop, keyingi nastroykamizni ko'ramiz. Stavit pozitsiya deyapti. Pozitsiya nomerlarini nimaga qo'yish? Detalga qo'yish, krepyojga qo'yish, izborkaga qo'yish. Biza hozircha zborkiga qo'ymaymiz, vabshe zborkiga ham qo'yish kerak bo'ladi bir xil momentda krepyojlarga kerak emas. Убирать одинаковые позиции на видах degani misol uchun mamutda 2 ta 3 ta polkamizdan nomeri bir xillik bo'ladigan bo'lsa mana sokinliki o'sha holatda повторный ketayotgan nomerlarni o'chirib beradi. U hozircha buni mana o'chirib turing. OK qilaylik mana 2 ta sokinimizni nomeri bir xil ekan mana 11 11 12 12 ekan. Mana mana shu nomerlarni 2 martalab ko'rsatib beradi. Ko'rib turgan bo'lsanglar mana mamutda 12 bor. Hozir ko'zga tashlanmayotgani uchun 12-chi, 2-chini ko'rsatmayapti. Lekin mana 11-ni ko'rsatib beryapti. Oldi orqadagi so'kinlarni. Agarda biza chertyoj qilayotganimizda mana mana rejimda ishlasak, unda 12-chisini ham ko'rsatib beradi mana.
ko'rib turgan bo'lsanglar, mana nevidimiyda chiqyapti 12-si. 11-si уже mana ma'miqqa o'tib ketdi. O'sha nevidimiyligini ko'rayotgani uchun. Nastroykasini o'ynatib, o'zingizga ma'qul kelgan variantni ishlatib ko'rasizlar. Qaysidir bitta variantida o'zingizni to'xtatasizlar. Men bunda men liniya qo'yotganda asosan pozitsiyalarni qo'ymayman. Tak, men filtratsiya bo'limini sal keyinroq o'tamiz. Hozir chuqurlashib ketamiz bitta mavzuni o'ziga. Mana bez nomi, hech narsasi yo'q. Keyingisi nastroyka, panel instrumentov. Bular mana men bitta ko'rinib turgan ikonkalarni spiskasi bo'ladi. Hamanda pashti hammasi yo'q, bittasidan tashqari. Misol uchun qaysidir spiskadan narsa yetishmayapti, sizlarga o'shani chiqarish kerak. O'shanda mana mashtdan yo'qsizlar ham bo'ladi. Nastroykaga kirib, panel instrument degan joydan yo'kida mana mash joyi o'ziga mishkan o'ng tarafini bossanglar, o'sha narsani chiqazib beradi. Mana izobrajeni mana bunday qo'ysanglar, mana qo'yilmaydi, sababi mana manda ma'mu joyi yoqilgan bo'ladi mana. Agar shu joyda yoqilgan bo'lsa, manaqa holatda bo'lib qoladi. Buni yopishtirib olish uchun buni o'chirib turishim kerak bo'ladi. Mana mana to'chkali narsalari paydo bo'ldi. Mana endi mana bunday qilsak, mana yopishib qoladi. I yana zakrepit qilib qo'yaman. Ikonkalarni kattaroq qilish uchun большой значкиga bossak, mana kengayib kattalashadi. Keyingisi stil interfeysi. Qanaqa mana nastroykada temalari bor. Qisqasi men EOS'da ishlayman, qolganlarini o'zingiz ko'rib chiqasizlar. Hozir hammasiga to'xtalib o'tirmayman. Keyingisi parametri. Mana shu programmani shkafi, nastroykalari. Bularni hozir o'tmayman, chunki bu yerda ko'p nastroykalar bazis mebelchiligiga taalluqli nastroykalar. O'shaning uchun mebelchiligiga o'tganimizda ko'rib chiqamiz. Sizlarga bu yerda eng главный kerakli narsasi mana garajchi klavishalar. Mana shu garajchi klavishalarni o'zingizga moslab qo'yinglar. Misol uchun mana Vitsperidi menda T harf ekan. Ingliz tilidan olganda top bo'ladi. Which level left misol uchun L harfi, which period front, F harfi, вспомогательный V misol uchun after previous-ga ya'ni magnet mana S harfida turibdi. Qisqasi mana mashdan qarab otini ko'rib garajchi klavishalarini nastroyka qilib chiqasizlar. Faqat bu yerda isključeniyalar bor. Klavishada kombinatsiya ishlatayotganingizda misol shift bilan birlarni ishlatmaganingizlar yaxshi, chunki mana Mamutda o'zi dopanitilni degan joy bor, ha mana Mamutda bossanglar yozyapti: "Для управления динамической панелью команд используются следующие клавиши", deyapti. Ya'ni Mamutda postoyanno ishlatiladigan komandalar bor, o'shani garajchi klavishasi ketma-ketlikda shift 1 dan shift 9 gacha bo'ladi yoki alt 1 dan alt 9 gacha bo'ladi. Shuning uchun bu yerga garajchi klavishi qo'yayotganingizda shift 1 dan shift 9 gacha hech narsani qo'ymaganingiz yaxshi, alt 1 dan alt 9 gacha. Shularni qo'ymasangiz, qolgani normalni ishlaydi. Agarda harfga 2 ta nomer qo'yib qo'yayotgan bo'lsangiz, u uje avtomatikki programma ogohlantiradi mana. Oldingi bu kinopka deyapti. Boshqa komandaga biriktirilgan deyapti. Bisektrisaga zaminit qilingmi deb so'rayapti. Kerak bo'lsa da bosamiz, yo'q bo'lsa net qilamiz. Qisqasi mana nastroykadan hozir shularni ko'rib chiqsanglar bo'ldi. Mana analizlarni hozircha shart emas. Iputiko faylini ham ko'rib to'g'rilab qo'ysanglar bo'ladi. Keyingisi baza materialiga kiradi mana. Hozir bazaga ulanmayapti deyapti, g'alati cho'ti. Keyingisi baza furniturani bilasizlar mana. Baza furnituraga kiradi. Iputik faylam. Buni ham bilasizlar. I nastroyka vireya. Vireya hozir o'tmaymiz. Qisqasi nastroykasidan shu yerdan kiradi. Agarda vireydan optiklar bo'ladigan bo'lsa, bilimingiz bo'lsa, kirib bemalol mana mavjudda nastroykalari bor, shuni to'g'rilab chiqursanglar bo'ladi. Mana mashu nastroykalarni saxranit qilib qo'yish, bularni ham tushuntirib o'tib ketganman. O'shaning uchun bunga to'xtalib o'tirmayman. Yevamni vastanavit qilishi backup.
Keyingisi parametr shkaf общий. Mana mana shu yerdan ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Kelinglar, mana kiramiz. To'rtta выкладкасы bor mana. Birinchi выкладканы ko'rib chiqamiz. Точность округления, ya'ni yaxlitlash sistemasi deb oladigan bo'lsak, yarim mikrongacha to'g'ri ishlaydi degani. Bir qo'yib qo'yadigan bo'lsak, misol yarim millimetrlik keladigan joyga 1 millimetr qilib yaxlitlab chiqazib beradi. Shuning uchun hozircha 0,5 qilib turaveraylik, yetadi. Minimalni razmer seksi, ya'ni minimalni seksiyani razmeri. Misol uchun 200 qo'yadigan bo'lsak, OK bosadigan bo'lsak, mana bu yerdan hozircha necha yozsa bo'ladi? 190 yozaylik mana. Ana endi bu yerga bitta joystick polka qo'yadigan bo'lsak, ko'rib turgan bo'lsanglar, pastgacha tushmayapti. 190 ga liniyani qo'yuvdik. Uje 200 bu berganimiz sababli uje pastga yurmayapti. Uje programma uje chegarasini bilib olyapti. 200 mm'dan yog'ga o'tmayapti. Misol uchun mana mana shu yerga qo'yilik. Ana endi mana mana bu yerga vertikal stoyka tushiradigan bo'lsak, bunda ham mana minimal 80 ni 200 deb olyapti. Mana shu yerdan o'zingizlarni minimal 80 razmerini ko'rsatib qo'ysanglar bo'ladi. Время ожидания показа справочной информации секунды deb. Sol 2 sekundlik, OK. Hozir tushuntirish uchun mana mana bunday qilsak, 2 sekunddan keyin mana ko'rsatib chiqaz beryapti mana. Ya'ni mana mana bu yerga olib boraman, hozir sanab ko'ramiz mana. 1 2 3. Mana 3 sekund grubo govore, 3 sekunddan keyin uydem liniyalarini, spiskalarini ko'rsatib chiqaz beryapti nimaligini. Misol uchun 0 beraylik, mana sразу ko'rsatadigan bo'lish kerak mana. Ko'rib turgan bo'lsangiz, sразу ko'rsatib beryapti. Keyingisi показать фрагмент пола, ya'ni tagida yashil chiziqni mana mana bu yashil chiziqni ko'rsatib berish degani. Agarda shu pol sizlarga kerak emas bo'ladigan bo'lsa, unda o'sha mana mana shu yerdan bemalol o'chirib qo'ysanglar bo'ladi. O'chiramiz. OK. Mana. Yoqish uchun yana shu yerga kiramiz, yoqamiz, rangini o'zimiz xohlagan rangda o'zgartirib qo'ysak bo'ladi. Qizil qilib, boshqacha qilib. Ana endi mana mana joyini ko'ramiz. Vihod kontra fragmenti za gabariti shkaf, ya'ni shkafni gabaritidan qanchadan chiqib turishi. Misol uchun 100 mm'dan beradigan bo'lsa, har tarafdan 100 mm'dan chiqib turadi. Mana kengaydi, ko'rib turgan bo'lsanglar. Keyingisi mana mana polli qalinligi. Misol uchun 20 mm bo'lsin deylik. Mana ingichkalashib qoldi. O'lchab ko'radigan bo'lsak, mana 20 mm'ga to'g'ri kelyapti. Keyingisi запрашивать заказ и артикул при создании нового шкафа. Hozir mana tushuntirish uchun mana bunday qilaylik. Yangi shkaf qo'yotganimizda mana mana bu oknoni chiqazib beringmi deb so'rayapti. Hozir mana yopib turaveray buni. Ana endi bu kalochkani olib qo'yaman. OK ni bosaman. Endi bunga bosib ko'rsak, mana sразу mana mana bu oknoga o'tib ketadi. Mana fikrimcha bu narsani qoldirganinglar ma'qul. Sababi sразу yangi model qilayotgan yilida izdeklarni nomini i artikulini berib ketsanglar, aziz mebel ishiga o'tkazgan yilida sразу nomlari mana shu yerda ko'rinib turadi. Keyingi настройкасini ko'rib chiqamiz. При установке шаблона в заполнение у секцию дотты выдавать запрос на удаление наполнения и автоматически удалять наполнение дотты. Buni hozir tushunish uchun to'g'risi men ham kamdan kam ishlataman. Buni keyingi darslarga qoldira qolaylik. Nimaligini tushuntirib beraman bitta ko'rib. Mana bu joylaridan o'tib ketaylik. При считании файлов изменить текущие параметры дотты. Плитный материал, облицовочный материалов и режим облицовки. И крепеж, и его расстановка. Buni ham bilib olish uchun keyingi darsga qoldirar ekanmiz. Bularni ham bitta o'tib, sizlarga nimaligini tushuntirib beraman. Как назвать временные файлы при передаче модели в базис мебельщик? Mana mana shu joyiga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi.
Misol uchun mana mana shu modelni qildik. Ana endi buni bazis mebel ishiga o'tkazadigan bo'lsak, mana faylimiz ham ochildi. Ana endi mana bu joyga e'tibor qaratadigan bo'lsak, fayl nomi bir g'alati narsa bo'lib, bazis temp fayli bo'lyapti, ya'ni временный fayl deb ko'rsatib chiqazib beryapti. Agarda mana mashinga bosib turib, shkafga yana qanaqadir yana bitta izmenenni qiladigan bo'lsak, misol uchun mana mana bunda qo'ydik-da, yana bunga o'tadigan bo'lsak, mana hozir mana mana bunaqa okno chiqaradi. Mana mana bu nomdagi fayl ochilgan deyapti oldindan. Hozir yana qaytadan ochishimi deyapti. Qaytadan hisoblab ko'ringmi deyapti. Ha'ni bossak, mana mana bu polkaligini chiqazib beradi. Bir xil momentlar bo'lib qolishi mumkin. Mana mana bunaqa polkasiz varianti ham i mana polkali varianti ham kerak bo'lib qoladi. Unaqa holatda mana shu ozgina bizani ozgina qiynashi mumkin. Shuning uchun mana mana shu joyga mana bu galochka qo'yib qo'yadigan bo'lsa, har bitta o'tayotgan faylni o'zini временный faylini отдельный уникальный nomi bo'ladi. Ya'ni temp fayl 1, temp fayl 2. O'shaning uchun ikkinchi marta qaytadan ochayotganingizda perezapis qilaymi deb so'rab bermaydi. Misol uchun hozir mana polkali bo'pti. Endi polkasiz qilib o'tkazadigan bo'lsak, mana hozir temp faylda oldida hech oxirida hech narsasi yo'q. Mana ikkinchi fayl o'tganda ko'rib turgan bo'lsanglar, shift bir chiziqchasi bor mana. Shift bilan bir yozilgan. Ana endi Mahmudga bitta polka, Botga 3 ta polka tushsin deylik mana. Endi buni ham o'tkazadigan bo'lsak, mana ko'rib turgan bo'lsanglar, temp fayl shift chiziqcha 2 deb chiqazib beryapti. Har bittasini unikalni qilib, addirni qilib tashlab beryapti. Mana mana shunaqa qilib ishlasanglar, muammo sal kamroq bo'ladi. Ana endi mana mana nastroykasi udalit временный fayli po okончании сеанса работы. Ya'ni mana mana bu programmalarda chiqib ketadigan bo'lsak, mana mana bu x qilib yopib ketadigan bo'lsak, avtomatikki временный fayl popkani ichidan o'chirib yuboradi degani. Shu yerda galochka bor bo'lsa o'chirib yuboradi. I bunga o'tkazganimdan keyin bazis mebelchiga buni обязательно buni сохранить как qilib boshqa joyga сохранить qilib olib qo'yaman. Sababi mana hozir bu turgan adres umuman boshqa papkani ichida turibdi. Mana C diskda users application data ichida local degan papka i temp временный fayl. O'sha временный faylni qolib ketmaslik uchun сохранить как qilaman de, kerakli papkaga сохранить qilib qo'yib qo'yaman. Sizlar ham shunaqa qilib qo'yganinglar yaxshi. O'zi vabshe shunaqa qilinadi. Keyingi vkladka nastroykalari. Kelinglar bu mana bu nastroykalarini keyingi ikkinchi qismiga yozib chiqazib beraman. Ato уже dars vaqti cho'zilib ketyapti. O'shaning uchun keyingi darslarda buni ham ko'rib chiqaveramiz. Buni ko'rib chiqamiz nastroykalarini i bu yerdan mana mana bu mavlani ko'rib chiqamiz. Xayr, salomat bo'ling.